Kabul aeroporti shu kunlarda Taliban qo'liga o'tgan Afg'onistondagi siyosiy inqirozning markaziga aylangan. Kabuldan qariyb 500 km shimoldagi O'zbekistonning Termiz shahriga tutash Hayraton esa gumanitar falokatga sahna bo'lmoqda. Taliblardan qochgan minglab afg'onlarning O'zbekiston chegarasiga yopirilgani haqidagi xabarlar Taliban Kabulni olishidan bir kun oldin Mozori Sharifning qulashi bilan bir vaqtda paydo bo'ldi. Kabulning qulashi bilan esa inqiroz yana chuqurlashdi. Ozodlik gaplashgan termizliklarga ko'ra, kunora chegaraning narigi tarafidan o'q, minomet ovozlari eshitilmoqda. Termiz osmonida O'zbekiston harbiy vertolyot va samolyotlari parvozi tez-tez kuzatilmoqda. Shahar to'liq harbiylar nazorati ostida. Mahalliy aholi esa ham qo'shni davlatdagi urush, ham o'zbek harbiylarining mutlaq nazorati bosimi ostida qolganini aytmoqda. Shaxsi sir qolishi sharti bilan gaplashgan termizliklar aholining o'zaro muloqotdagi asosiy mavzusi chegara ortidagi notinchlik va toliblar tahdidi bo'lib qolganini aytmoqda. Men Hayraton ko'prigidan 10 kilometrcha uzoqda yashayman. Kecha kechasi soat 11 yarimlarda ham rosa kuchli otishma ovozlari eshitildi. Ora-orada shunaqa eshitilib turibdi. Ayniqsa kechasi samolyotlar tez-tez uchyapti. Kim kelyapti, kim ketyapti, hech kim bilmaydi. Afg'onistonlik qochqinlar rosa O'zbekistonga kelishga harakat qilyapti, deyishyapti odamlar. Daryodan suzib o'tayotganlar ham ko'payibdi. Qo'rquv bor, menda ham qo'rquv bor. 10 kilometr narida daryo, daryoning u yog'ida urush, qo'rqadi-da odam. Lekin bizning armiyamiz kuchli, men armiyamizga ishonaman. Termiz tumanidagi davlat tashkiloti ishchisiga ko'ra, Davlat xavfsizlik xizmati, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi xodimlari favqulodda vaziyatga tayyor turishga chaqirilgan. Ozodlik gaplashgan termizliklar shundoq yaqinidagi chegarada hukm surayotgan vaziyatdan bexabarligini aytmoqda. Suhbatdoshlarga ko'ra, mahalliy aholi barcha ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlardan, asosan Telegram kanallardan olmoqda. Ayni paytda O'zbekistondagi qator nashrlar Surxondaryo viloyati Termiz tumanida 100 dan ortiq afg'onistonlik qochqin joylashtirilgani haqida xabar qildi. Jumladan Gazeta.uz'ning yozishicha, qochqinlar uchun chodir lager tashkil etilgan. Sputnik nashri esa o'z manbasiga tayangan holda lagerda 150 qochqin borligi, ulardan 17 nafari ayollar va bolalar ekanini yozdi. Xabarda Surxondaryo viloyatidagi harbiy poligon yaqinida tashkil etilgan COVID markaziga ham Afg'onistondan O'zbekistonga samolyotda qochib o'tgan 650 harbiy joylashtirilgani aytilgan. Rasmiylar hozircha bu xabarni sharhlamadi. Ammo mahalliy rasmiylar aholini tinchlantirish va kundalik ishlardan chalg'itmaslikka chaqirmoqda. Jumladan viloyat hokimligining rasmiy xabarida aytilishicha, Surxondaryo hokimi To'ra Bobolov shu kunlarda chegara zonasidagi qishloqlar aholisi bilan uchrashuvlar o'tkazmoqda. Uchrashuvlardan biri hokim chegara kuchaytirilgan tartibda qo'riqlanayotgani, Termizda xavfsizlik idoralari rahbarlar va davlat hokimiyati organlari vakillaridan iborat tezkor shtab ishlayotganini aytgan. Termiz tumani hokimiyat idoralaridan birida ishlaydigan mulozimga ko'ra, chegaraga katta miqdorda harbiy kuch safarbar qilingan. Chegaradagi harbiy nazorat esa to'g'ridan-to'g'ri Toshkentdan amalga oshirilmoqda. Mulozimning aytishicha, aynan chegara chizig'i va chegaraoldi hududiga oid aniq raqam va ma'lumotlar hatto hokimliklarda ham yo'q. Mudofaa, Davlat xavfsizligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Ichki ishlar vazirligi shu tashkilotlar vakillaridan iborat maxsus shtab ishlayapti. Bizni yaqinlashtirishayotgani ham yo'q. Har kuni Toshkentdan rasmiylar keladi, qora zirhli mashinalarda, keyin yana Toshkentga qaytib ketadi. 30-40 kilometr narida notinchlik doim bo'lgan. Termizliklar bunga ko'nikib ham ketgan. Bu yerda hayot davom etadi. Dala ishlari bor, chorva bor. Yoz tugayapti, qish kelyapti. Chegarani armiyamiz bemalol qo'riqlaydi. Vahimaga o'rin yo'q. Bu mulozimning aytishicha, mahalliy hokimlik organlariga aholini tinchlantirish, ogohlikka da'vat qilish va kundalik ishlardan chalg'imaslikka chaqirish topshirilgan. Ayni paytda 2000 ga yaqin afg'onistonlik shu kunda O'zbekistonda qolmoqda. Termizdagi Afg'oniston bosh konsulligi Eurasia.net nashriga bergan ma'lumotga ko'ra, bular uzoq muddatli vizasi bo'lgan talaba va ishbilarmonlardir. Bu konsullik 2018-yilning 16-oktyabrida ochilgan edi. O'sha yili Termiz tumanidagi Yangariq qishloq xo'jalik kasb-hunar kolleji binosi rekonstruksiya qilinib, Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazi ochilgan. Bu markazda avvaliga 100, keyin esa yana 100 nafar afg'on talabasi o'qishga qabul qilinishi, temir yo'l va elektr muhandisligiga o'qitilishi, mashg'ulotlar o'zbek va dari tillarida olib borilishi aytilgan.
Termiz tumani Yangariq jamoat xo'jaligida yashaydigan Ozodlik manbasiga ko'ra, bu tumandagi yotoqxonada shu kunda 100 dan ortiq 18-25 yoshlar o'rtasidagi afg'onistonlik talaba yashamoqda. Rasmiy Toshkent esa Kobulni kuch bilan qo'lga olgan yangi xo'jayinlar Toliblar bilan tez orada savdo-iqtisodiy aloqalarni tiklashga hozirligi borasida ishoralar bermoqda. 18 avgust kuni Termiz Kargo markazi logistika terminal direktori Toliblar bilan hamkorlikda savdo hajmi oshishini ta'kidlagan. Ishonchim komilki, O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi savdo hajmi yaqin haftalar ichida nafaqat qayta tiklanadi, balki ehtimol oshadi. Rossiyaning TASS davlat agentligiga gapirgan o'zbek mulozimi hokimiyatni Tolibonga topshirgan Ashraf G'ani hukumatini korrupsiyada ayblagan. Tolibonning bundan oldingi hokimiyati davrida esa korrupsiyaga qarshi qattiq chora ko'rilgan deb ta'kidlagan. Rasmiy Toshkentning Tolibon bilan hamkorlikka tayyorligini O'zbekiston Senati raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev ham tasdiqladi. 18 avgust kuni Toshkentdagi anjumanda gapirgan Safoyev Afg'onistondagi urushning asosiy sabablaridan biri qashshoqlik ekani. Rasmiy Toshkent Kobulning oldingi hukumat bilan kelishilgan mintaqaviy loyihalarni to'xtatmaslik niyatida ekanini aytdi. Birinchidan, barcha Afg'oniston bilan chegaradosh bo'lgan davlatlarning Afg'onistondagi tinchlikni o'rnatishga bo'lgan o'z ulushini qo'shish. Bu o'z-o'zidan ravshan va bugun biz yana bir bor iqror bo'layapmizki, qanchalik bu muhim. Ikkinchidan, Afg'onistondagi inqiroz, Afg'onistondagi ko'p yillik urush bu bevosita bu yerdagi ijtimoiy, iqtisodiy muammolar bilan, qashshoqlik bilan bog'liqdir. Bular nobarqarorlikni asosiy va ziddiyatlarning asosiy manbaidir. Va bularni yechimi, buni faqatgina bir nima deydi, Toshkent konferensiyasida bir qandaydir qayd etib o'tilgani yo'q. Uni yechimlari ham ko'rsatdi. Birinchi navbatda yirik mintaqaviy loyihalarni amalga oshirish, Afg'onistonni mintaqaviy va jahon bozorlari bilan bog'lash. Albatta, bu Afg'onistonning iqtisodiyotini o'sishi, ortishi va bu yerdagi mamlakatdagi xalqlar, barcha xalqlarning farovonligining ortishi bu urush potensialini kamaytiradi. Ayni paytda Toshkent Tolibonni rasman tan olish yoki olmasligi haqida biron ma'lumot yo'q. Tolibonning oldingi hukumati esa avvalgi prezident Islom Karimov rahbarligidagi O'zbekiston rasman tan olmagan, aksincha toliblarga muxolif kuchlarni faol dastaklagan edi. Shuningdek, 18 avgust kuni Toshkent Afg'onistondagi fuqarolarni evakuatsiya qilishga urinayotgan Germaniya bilan hamkorlikni boshladi. Rasmiy xabarlarda 17 avgust kuni prezident Shavkat Mirziyoyev va Germaniya prezidenti Frank-Valter Steinmeier 18 avgust kuni esa kansleri Angela Merkel bilan telefonda muloqot qilgani, evakuatsiya bo'yicha hamkorlikka kelishgani aytildi. Natijada 18 avgustdan mahalliy reyslarni amalga oshiruvchi Toshkent 3 aeroporti noma'lum muddatga yopildi. Transport vazirligiga ko'ra, bu aeroport Kobuldan evakuatsiya qilinayotgan Germaniya va Yevropa ittifoqining boshqa mamlakatlari fuqarolari hamda ular bilan hamkorlik qilgan Afg'oniston fuqarolari evakuatsiyasi uchun ajratilgan. 19 avgust kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, kelishuvga muvofiq O'zbekiston Germaniyaga Afg'onistondagi diplomatik missiyasiga xizmat ko'rsatuvchi texnik xodimlar Afg'oniston fuqarolarini evakuatsiya qilish jarayonida texnik ko'mak ko'rsatadi. Evakuatsiya qilinganlarning barchasi Germaniyaga ketgunga qadar aeroport tranzit hududida bo'lishadi. Iyun va iyul oylarida hujumini oshirgan toliblar harakati 15 avgustga kelib Kobulni o'z nazoratiga olganini e'lon qildi. 16 avgust kuni iste'foga ketganini rasman e'lon qilgan prezident Ashraf G'ani esa 18 avgust kungi rasmiy ma'lumotga ko'ra Birlashgan Arab Amirliklaridan siyosiy boshpana olgan. Ayni paytda G'arb davlatlari Afg'onistonda qolib ketgan fuqarolar va hamkorlikda ishlagan mahalliy ishchilarni evakuatsiya qilish yo'llarini izlamoqda. Toshkent hukumatiga yaqin manbalarga ko'ra, evakuatsiya yo'li Toshkent orqali kechadi. Ya'ni O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi Hayraton ko'prigi va uning narsida joylashgan Hayraton port shahri katta ehtimol bilan evakuatsiya uchun ajratilgan buffer zona bo'lib qoladi. Ammo hukumatga yaqin manbalar bergan bu ma'lumotlarni hozircha rasmiylar tasdiqlamadi. Rasmiy Toshkent chegaradagi vaziyat va mamlakatga vaqtincha kiritilgani xabar qilinayotgan Afg'oniston fuqarolari hamda harbiylari soni haqida hanuz rasmiy bayonot bergani yo'q.